Muhammad Salah Liverpoolni tark etdi. Bo'ldi, endi siqilishni to'xtatamiz va uni qaysi klubga o'tishini hozir sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Bizda asosiy variantlar Real Madrid, Barselona va Roma bor. Keling, hozir mantiqan o'lchovga solamiz va qaysi klub uni sotib olishi mumkin, kimga ko'proq kerak Salah hozirgi paytda. Undan oldin kanalimga obuna bo'ling. Mana shunaqangi tahlilli videolar faqat bizda do'stlar. Unda boshladik. Xo'p, Muhammad Salahni sotib olish mumkin bo'lgan 3 ta asosiy klub bor, 3 ta asosiy variant bor. Bulardan birinchisi Romaga o'tish ehtimoli biroz pastroq, lekin ehtimoli bor. Nega desangiz, birinchidan Salah bilasiz Liverpoolga Romadan o'tgan, bo'lib ham rahbariyat bilan munosabatlari yomon emas. Ham yoshi o'tgan ko'pchilik futbolchilar Italiyaga borishi bu odat tusiga kirib bormoqda. Biz buni kuzatdik De Bruyneda, biz buni kuzatdik Modricda. Shunday ekan Salah Romaga o'tishi mumkin do'stlar. Bizda navbatdagi variant Barselona. Barselonaga o'tish borasida juda ko'pchilikda savol bor, chunki o'ng qanotda Yamal bor-ku degan gapni keltirib chiqaryapti. Lekin bilasizmi, Yamal bu mavsum juda ko'p o'yinlarda yolg'on to'qqizlik pozitsiyasida o'ynadi. Sermahsullik borasida o'sha Barsani hujumlarida yaxshi o'yin ko'rsatdi va Yamal yanada o'zini kashf qildi o'sha nuqtada. Shunday ekan, Yamal o'sha yolg'on to'qqizlikda o'ynaydigan bo'lsa, Salah o'ng qanotda va chap tarafini o'ynashi mumkin. Yoki bo'lmasa Salah markaziy hujumda ham o'ynashi mumkin. Sababi Liverpoolda uni juda ham ko'p o'yinlarda ko'rganmiz. Markaziy hujumda juda ham yaxshi o'yin ko'rsatgan. Bu ham Barselonaga mos variantlardan biri. Va bizda Salahni sotib olish mumkin bo'lgan eng asosiy jamoalardan biri bu Real Madrid. Nimaga desangiz, Real Madridga hozir hammadan ko'ra o'ng qanotga hujumchi ko'proq kerak. Birinchidan asosiy o'ng qanot hujumchisi Rodrigo yil oxirigacha jarohat olgan, u hali beri qaytmaydi. Uning o'rniga bor bo'lib turgan Masatono kelganidan beri Realning darajasiga tusha olmaydi. Juda ham yomon o'yin ko'rsatyapti va agar Salah keladigan bo'lsa, o'sha pozitsiyani yopib berishi mumkin. Tasavvur qiling, Salah o'ng qanotda, chapda Vinicius va markazda Mbappe. Bu super trio bo'ladi.